Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va tomoshabinlar. Mana bugun seshanba, 24 iyun 2025 yil. Rishton mol bozoriga keldik. Necha deyapsiz ho'kizni? 15 olindimi 15 ga? 200 kam 15, 12 olinibdi. 12 million. Albon nechi bilan yo'qsiz bilan ikkalasi? 15 deyilyapti. Ho'kizlar ko'p ekan, kelaylik. 99lik. 99lik. 387. 387. 79 19. 79 19. Mana shu 49. 79 49. Mana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Ho'kizlari bu. Aka, necha deyapsizlar? 14 dan yo'q. 14 dan deyilyapti. YouTube'ga nomer qoldiramizmi? YouTube'ga nomer qoldirasizmi? Ayting. 91lik 410 19 12. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Mana akam ho'kizlari. Assalomu alaykum. Aka, necha deyapsiz ho'kizlarni? 13,5. 13,5. Bozor so'rayaptimi? Yo, endi keldi. Endi keldingizlar. Ha. Nomer qoldiramizmi? Ha? Nomer o'sha. O'sha nomer ekan. Ha, kelmasangiz kiraverman. G'unojimi bu? G'unoj. Necha pul deyapsiz? 11,5. Akajon, necha bo'lyapti bular? 20 million 200 ga berilmayapti, shundaymi? 20 million 200. 20 million 200. Ikkita g'unojim. Ha, shu ikkita g'unojim. Ha, kelib ayting keladi. Aka, ho'kiz necha bo'lyapsiz? Go'salachada. Necha dedingiz? Eshitmadim. 9,5. 9,5 deyilyapti. Necha oylik bu? 4 oylik go'sala. 4 oylik go'salacha. Ho'kizcha. Bozorni so'rayaptim aka. Bozor so'rayapti. Necha qilyapti? 8,5 qilib bermadik. 8,5 qilib berilmadi. 8,5 berilmadi. Bunimi? 8 million 300 so'rayapman. Nomer qoldiramiz. Ya, sotamiz. Kerak ketadi. Aka, necha qilyapsiz? 8,5. Ho'kizchada bu ham. Ha? Munojimmi bu? Munojim. Munojimchi. Necha puldan deyapsiz aka? 13 dan deyilyapti. Go'sala ho'kizlar, yosh ular. Bozor so'rayaptimi aka? 11 dan so'ralyaptimi? 11 dan so'ralyapti. Nomer qoldiramizmi? Rahmat. Ular kimdan bo'lsa, mana bular. Aka, bular kimdan bo'lsa? 29 ga olingan ikkalasi. Lekin bu ham qorinlik zo'r lekin. Bu ham qorinlik. Aka, necha deyapsiz bu ho'kizchani? Assalomu alaykum. YouTube'ga ho'kizchani necha deyapsiz? Ikkalasi bir joyga sotildi? 20 millionga sotilibdi ikkalasi. 20 millionga sotilibdi ikkalasi. Bitta ho'kizcha, bitta g'unojincha. Baraka. 20 millionga. 20 ga sotilibdi ikkalasi. Ana bu ho'kizcha necha pul? Assalomu alaykum. Ne sizdami bular? Necha pul? 20 ona bacha. Mana molga kelganmi bu? Bachasi g'unovjin. 14 400 000ga bo'linibdi. Dehqon mollari. Nechi pul deyapsiz? 2,5dan 3,5gacha. 2,5dan 3,5gacha. Nomer qoldiramizmi? 91lik. 91lik. 925. 925. 12 50. 12 50. Ana shu nomerlarga qo'chqor barralar, katta qo'chqorlar bor. Telefon qilsangiz. Assalomu alaykum. 5 milliondan deyapti ekan. 5 milliondanmi? 5 milliondan deyilyapti. Nomer qoldirasizmi YouTube kanalga? Telefondan ko'radilar. Qaysi kanalda? G'ijduvon uz. Man telefoni простой. Telefon qiladilar. Ha? Ayting. 91lik. 91lik. 449. 449. 10 14. 10 14. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. 4,5. Assalomu alaykum. Berilmadimi 4,5? Berilmabdi 4,5da. Nomer qoldiramizmi? Yo'q, buni bitta. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsizlar? Aytavering hammasini. Bir boshdan. 5,5. 5,5. 6. 6. 4,5. 4,5. 5,5. 5,5. Nomer qoldiramizmi? Nomer qoldiramizmi? Nechi deyapsiz, aka? 5,5. Bozor so'rayaptimi? Nechi so'rayapti? 4,5. 4,5 so'rayapti. Nomer qoldirasizmi YouTube'ga? Nomer qoldirasizmi? Shart emasmi? Bitta narxlarni aytib o'ting. Nechi puldan? Nechi pulgacha? 3,5 kami bu. Xo'p. 32 kami bu. Xo'p. 3,5 kami bu qo'chqor barra. Mana bu ona qo'y. 5 million kami bu. Bu ana moda barra 3 million kami bu. Ana bu ona qo'y. 4. 4. Bu ona bacha 7,5. Ona bacha ikkisi to'g'rida. Ha. Ana endi nomer qoldiraylik, aka. 91. 91lik. 407 Xorazmda ona bacha, Xorazmda deydi. Nechi pul? O'zi 5. O'zi 5 million. Qaytib ayting. 91lik 407. 407. 54 58. 54 58. Ana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Qo'ylari ko'p ekan. Har xildan bor. Nechi pul deyapsiz, aka? Ular 24 tane aka. 24. Qo'ylar 28. Ona qo'ylar 28, qo'chqorchalar 24. Ya'ni 2 400 000dan. Mana qayerni barralari bular, aka? Bu o'zimizni Polish barasi. O'zimizni barralar ekan. Sori, duragay aralash. Nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 91lik. 91lik. 405. 405. 19 99. 19 99. Optim alaykumlar 22 dan beramiz optim. Optimga ko'proq olganga 22 dan beriladi qo'chqor barralar. Ona qo'y, bu bachasi 4 200 000 deyilyapti. Mana so'rayverasizlar qancha nima desa. Bu echkicha, ona bachami bu? Ona bacha echki. Ona bacha echki nechi pul? 22 deyilyapti. 27. 27 ekan, 27 deyilyapti. Nomer qoldiramiz. Ketadi deysiz. Mabodo xayr. Aka, nechi pul yozib qo'chqorni? 5,5 kam. 5,5 kami bor. 4 million so'radim, yog'yapti to'g'ri. Ha, 4 millionga berilmabdi, berilmayapti. Mana dumbalarni ham qarang. Dummalarni ko'raylik. Dumma katta dumma. Qaysi kanal bu? G'ijduvon uz. Ha, G'ijduvon uz. Nomer qoldiramizmi? Nomer qoldirasizmi? Telefon nomeri. Bunga sotsamman buni. Ha. Ha. 515 Ha. 515 03 32. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Ha, aynan. Nechi puldan deyapsiz? 6. 6. Katta qo'chqor. Bu ham sizdanmi yo bu boshqa? Ha. Uni Buni nechi deyapsiz? 2,5. 2,5? 2,5. Nomer qoldiramizmi? Nomer, telefon nomer. Yo'q. Ketadimi? Nechi pul yozsiz echkicha? Echkichalarni? 950. Bozor nechi so'rayapti? 7,5 800. 7,5 800 so'ralyapti. Bir joyga. Bir joyga. Yo'q, qo'ylarni aka. Ha, Qizdon Flotinchaga. Nechi pul deyapsiz? Nechi pul deyapsiz? Bugun kechasi. Qo'yaman montajga. Nechi pul? 18, 19. Har xil. Nomer qoldiramizmi? Barachalarga nomer qoldiramizmi? Telefon nomer qoldiramizmi? Yo'qmi? Qo'chqormi? Ha, qo'chqorchalar. Katta qo'chqor. Nechi deyapsiz? 8 deyapsiz. Ikkalasi 8. Bozor so'rayaptimi? 63. 63 so'ralyapti ikkalasiga, berilmayapti. Nomer qoldirasizmi? Yo'q, bu bar sotiladi. Ketadimi? Ha. Nechi deyapsiz aka? 46 yo'qmi? 4 million 600 deyilyapti qo'chqor. Bozor so'rayaptimi aka? Onagacha 5 million. Katta barakasiga. Katta barakali ekanligi 4 Nechiga so'ralyapti aka? 39 so'rayaptilar. 39 so'ralyapti. Berilmayapti. Nechi bu? Nechi bo'ldi aka? 20 million. Bo'g'izmi deymi? Ona bacha. Ha, ona bacha. Bachasi g'unojin 20 million olinibdi. Bu. Nechi bo'ldi aka? 8 8 olinibdi. G'unojincha. YouTube G'ijduvon uz. Buyursin, barakasini bersin. Aka nechi bo'ldi? 20 bo'ldi. 20. YouTube kanali aka G'ijduvon uz. Maylimi? Ha, YouTube'dagilar mana G'ishtini bozoriga kelinglar, zo'r arzonlar kel. Ular so'radi, bo'lib ketadilar, keling. Aka nechi bo'ldi? 3,5 ga 3,5 olinibdi qo'chqor. Yo'qaymi? Nimaga chiqib ketmaydi? Nechi bo'ldi aka? Qancha bo'ldi? 8,5. G'unojin. Yoshiga to'lmagan. 15 olinibdi. Ho'kiz. 22. 22 olinibdi. O'nta sutiga, bachasi g'unojin.